sadlarga, shu yerning narsinga hamma-hammalarga rahmat. Tadbirkor ish yurgizsa, ertaga bu yoq soliq to'laydi. To'lagan soligiga qaysi ko'chani asfalt qilamiz, qaysi ko'chaga suv chiqaramiz, qayerga bog'cha quramiz, qandir maktab ham quramiz. Bugun xursandchiligimiz cheksiz, chunki bizda Yangiobod mahalla qoralar yig'inida yangi tikuv sexi 300 o'ringa moslashgan tikuv sexi ishga tushdi. Bunda hozir ayollarimiz, ishsiz ayollarimiz ish bilan ta'minlandi. Ular o'qishda o'qib bitirildi, malakasi oshirildi, ishlarimiz boshlandi. Bu fursatdan foydalanib men shu ayollarimiz nomidan, o'zim nomimdan prezidentimizga katta rahmat aytaman.